Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazida har doimgidek futbol kuni kanali. Kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Shundagina eng so'nggi futbol yangiliklaridan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Ushbu video roligimizga bir dona like bosishingizni so'rab qolamiz. Omad manzili kommentariyada bo'ladi. O'tib o'z omadingizni sinab ko'ring. Bizning promokodni kiriting va 500 dollargacha bonusga ega bo'ling. Demak, tayyor bo'lsangiz, bugungi dasturimizni boshladik. Juventus shu hafta oxirigacha yangi transferini e'lon qilishi mumkin. Keksa Signora Romaning iqtidorli futbolchisi Nicola Zaniolo'ni sotib olishga yaqin turibdi. Rim klubi yarim himoyachini sotishga qarshi va u bilan shartnoma uzaytirishni istagan edi. Biroq Zaniolo bo'rilar rahbariyatiga ketmoqchi ekanligini ma'lum qilgan. Futbol Italiya nashri xabariga ko'ra, Nicolaning transferi bo'yicha muzokaralarda yakuniy bosqichda. Avvalroq Roma futbolchisi uchun 50 million euro talab qilingan edi, ammo futbolchining ketish istagi sabab bu miqdorni biroz kamaytirishga majbur bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Nicola Zaniolo o'tgan mavsumda Konferensiyalar Ligasi final doirasidagi Feyenoordga qarshi bahsda Romaga g'alaba keltirgan, golga mualliflik qilgan va shu tariqa o'z jamoasiga 2008-yildan beri ilk sovrinni qo'lga kiritishga yordam bergan. Spartak sardori Aston Urunovni RPLning eng yaxshi yosh futbolchilari ro'yxatiga kiritdi. Moskvaning Spartak klubi sardor Georgiy Dike Rossiya Premier Ligasining eng yaxshi 5 nafar yosh futbolchisini tanladi. Dike ushbu ro'yxatga Mikhail Ignatov, Hamid Agalarov, Eduard Spertsyan, Ruslan Litvinov va Aston Urunovni kiritdi. Bu haqda chempionat sayti xabar bermoqda. Aston Urunovning kuchli beshlikka kiritilishi bu futbolchining so'nggi mavsumlarda duch kelgan tanqidlarni hisobga olsak, alohida ajralib tura olmaydi. Aston Urunov Spartak futbolchisi, oxirgi 2 yilda yarim himoyachi 2 marta Ufaga ijaraga berildi. Bugungi yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bir dona like bosishingizni va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Bizni kuzatishda davom eting.